Yo u yoqli, yo bu yoqli bo'ladi. Suvga tushadi. Ketdi. Bismillah. Gap yo'q boru. Voy, to'xtab oldim. Suv o'tmadi boru, suv o'tmadi. Gap yo'q boru. Mehr ko'rsam dilxirali bo'lmasa. Ketdi. Suvdan keyin mashinaga nima bo'ldi? Mana bu qaranglar. Вообще ko'ryapsizlarmi? Tizilib, qirilib ketdi. Men nima uchun ishonib suvga tushib ketdim qo'rqmasdan. Chunki Vetavr tomonidan Arizon ballonni taqqanman. 275 35 R23 ballon. Зацеп lari ham вообще zo'r ekan. Qorda yurdi, tog'da yurdi. Trassada ballonni sinadim. Bitta ochib ko'rsatmasam bo'lmaydi sizlarga. Oo, mana qaranglar. Ballonmisan? Ballonni. To'rtta faslli Vetaur balloni yetmaganiga ichida shubizolatsiyalari ham bor. Dinamarkada yuradigan akalarimizga Vetaur ballondan maslahat beramiz. Haqiqatdan ishonchli ballon ekan. Endi to'rtta diskani bo'yaymiz-da, lekin ballonga jinam urgani yo'q. Vetaurga gap yo'q. Mehr ko'zli akalarim, dilxirali bo'lmasa.